bizning danqimiz Jungo Nongya Dashuning ichigim kelib qopti. Ma bo'lsa Jungo Nongya Dashuninki darvozasi Xenan Jingzhoudagi xalqaro chorvachilik yig'inimizni tugatib, Jungo Nongya Dashusi keldik. Ma bo'lsa 1905-yildagi aslidagi Beijing Nongya Dashusi degan koni viski ekan. Bu yil saq 119 yil bo'libdi. Mana kelar yili 2025-yili 120 yilligini tabriklaydi. Jungo Nongya Dashusi bo'lsa davlatimizdagi eng yuqori maktablarning birisi, ya'ni shu chorvachilik, yezigilik jihatda shu bo'shlarni yetishtiradigan maktablarning birisi. Faqatla davlatimiz ichida bo'lmay, dunyoning har qaysi joylaridan kelgan shu yezigilik jihatdagi o'quvchilarni tarbiyalab, bo'sh qilib yetishtiradigan o'rinlarning birisi. Dashuning ichiga kirib, bizningki bo'shlarimiz bilan ko'rishgan bo'ldik. Bular do'yin ekraniga hozir chiqishni xohlamaydi ekan, ammo bular bilan paranglashib, Patarda Xinjiangga berib, baxmachilar bilan bir maydon dars o'rinlashtiradiganga, qo'tallar kirib yetaklaydigan to'g'riliq va'dalarni ilib, deyishib qo'yib, yenib chiqdik. Bizning danqimiz Jungo Nongya Dashuning ichiga chiqibdi. Aldinqi necha oldidagi samonning jidili, qo'tanning jidili, Kamali deydi. Ha desam, siz nimandan bunda to'li so'qishsizlar deydi. Lavshir desam, ma deydi. Biz qo'y go'shti yeymiz, bulab mosh akak qo'shqonning go'shtini izlab so'rab yeymiz. Bu qo'shqonlarmi bir-birini ko'rgan chog'da kayniga inib gus usishib turdi. Balki mushning sababidan bo'lishi kerak desam, qaqaqlab kelib ketdi hamma. Ma bo'lsa Jungo Nongya Dashuning ichidagi Mingzo Santinka. Mana mishadi shu bolalar tamoq etadi ekan, lekin tamoqni supirdi ekan. Ondan bu yerdagi tamoqninki bahsi intayin muvofiq ekan. Mana shu qo'lamdagi mush tamoqning hammasi 5 qo'y, noit yeyishlik, noit pokiz, mush Dashuning ichidagi tamoqi, Jungo Nongya Dashuning ichidagi tamoq. Shu filmni ko'rgan, Xinjiangdan berib yezigilik bo'yicha, chorvachilik bo'yicha, har turlar bo'yicha o'qiyotgan, har kun mush tamoqni yeyotgan ini singillarimiz bo'lib qolsanglar, Pyongyangga ayrim xat qoldiringlar, o'rtoqlashaylik. Ma inimiz bo'lib qolsa, Qashqar payzavotlik ekan, shu Jungo Nongya Dashuning ichida tamoq etadigan, ham tamoq pishiradigan oshpazlarning birisi ekan. Menga qarab, sizni bir yerda ko'rgandek turmazib, tonish chiroy ko'rindingiz deydi. Voy bu chata xo'pdi-ku, men tonimagan bo'lsangiz, bizning tirishishimiz texi yetarli bo'lmabdi. Texim tirishishimiz lozim ekan. Biz qaytib berib, teximi siz tonig'ichi bir tirishayli deb qo'yib, xo'shlashib talog'i chiqqan bo'ldik. Balkim bu oshpaz bola biz mishadan arilgandekinlam tonib olgan bo'lishi mumkin, do'yinlar bir qarablam. Mao Jungo Nongya Dashusining o'ylisidagi daraxtlarning birisi ekan. Bu xatni o'qisak yaponning gilisi deydi. O'yildagi hamma daraxtlarning kimligi bor ekan, ismi bor ekan. Ilmiylik degan nima? Ilmiylik degan mana shu. Hamma daraxtningki qachon tikilgan, qandoq alayidlik nima degandek yerlarni bir xotirlab qo'yibdi. Shuning bilan Jungo Nongdagi professorlar bilan Sarxilningki kelgusi taraqqiyoti, hamkorlik to'g'risidagi suhbatlarni qilib, xayri xo'sh Beijing deb Xinjiang qarab yo'l oldik. Bizning taraqqiy qilishimizni chin ko'ngildan umid qilgan do'stlarga yurak bilan inkas ro'yin qildi. Amon bo'linglar. Xayr xo'sh.